Xo'sh, mana do'stlar, 800 minglik sandiq ham taqib qo'yildi. Xo'sh, mana ildagi ham ochiladigan, tepasi ham ochiladigan, ikkala tarafiga ham original rossiya qulflardan bosilgan, боковой larga ham o'yma kovri qilib, roverdan chiqarilgan, zar qilingan, lak sepilgan bo'ladi. Buni razmeri katta sandiq, eng katta sandig'imiz ana shu. 60 ga 132 bo'ladi. 60 ga 132 bo'ladi. Xo'sh, mana shunday. Katta sandiq dastalari ham ko'tariladi, qulaygina bo'ladi har taraflama. O'ta sifati yuqori. Yevroda ishlangan bo'ladi. Zakazlar bo'lsa, telefon nomeri 322 04 11. Har kuni biz xizmatda.